Gidrometeorologiya xizmati markazining xabar berishicha, haqiqatan ham 30-iyun 2-iyul kunlari O'zbekiston hududiga Turkmaniston orqali Erondan quruq va juda issiq havo oqimi kirib keldi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazmda 30-iyun 1-iyul kunlari, mamlakatimizning qolgan hududlarida esa 1-2-iyul kunlari havo harorati ko'p yillik o'rtacha ko'rsatkichlardan 5-7 daraja yuqori bo'ladi. Bugun butun O'zbekiston hududi Eron tomonidan kirib kelgan quruq va issiq havo massalari ta'sirida bo'ldi. Kunduzgi harorat 40-43 daraja, janubiy va cho'l zonalarining ayrim joylarida 44-45 darajaga yetdi. Bu o'rtacha ko'p yillik ko'rsatkichlardan 5-7 daraja yuqori hisoblanadi. Buning sababini mutaxassislar Janubi-G'arbiy Osiyo, xususan Eronda shakllangan termik depressiya, ya'ni havo haroratining qattiq isishi natijasida bosimning pasayish holati kuzatilyapti degani bilan bog'lashmoqda. Bunday paytda esa shifokorlar ko'p miqdorda suyuqlik ichish, quyoshdan himoya qiluvchi ko'zoynaklar va soyabonlardan foydalanishni tavsiya qilishmoqda. Havo juda ham isib ketgan paytlarda iloji boricha o'sha peshin vaqtida, ayniqsa kun mana soat 3-4lar orasida juda ham kritik temperaturaga yetadi. Shuning uchun bu paytlarda iloji boricha ko'chaga chiqmagan ma'qul. Lekin agarda juda ham kerak bo'lsa, shu suvdan, ultrafiolet nurlardan himoya qiluvchi kremlardan foydalanib, zontik tutib, hamda achki taqsa ham yaxshi. Boshiga albatta bironta shapka kiygan ma'qul, oftobdan himoya qiluvchi. Qattiq mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilgan yaxshi. Aslida yoz oylari mamlakatimiz iqlimi uchun yog'ingarchiliklarsiz oylar hisoblanadi. Ammo bu yil yoz mavsumining boshlanishi biroz noodatiy, ya'ni kuchli shamol, momaqaldiroq va yomg'irli bo'lgani bois butun yoz mavsumi ana shunday salqin bo'lishi taxmin qilinayotgan edi. Mutaxassislar 3-iyuldan boshlab respublikamiz bo'ylab yana salqin va nam havo massalari kirib kelishini aytishmoqda. Ertaga respublikamiz g'arbiga Volga bo'yi hududlaridan nisbatan salqin va nam havo oqimlari kirib keladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatining ayrim joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'adi va momaqaldiroq bo'ladi. Harorat pasayib 28-33 darajani tashkil qiladi. Buxoro hamda Navoiy viloyatlari bo'yicha ham havo harorati biroz tushib, kunduzi 33-38 daraja issiq bo'ladi. Respublikamizning qolgan hududlarida esa ertaga jazirama issiq saqlanib turadi. Hava harorati 40-43 darajani, janubda esa 44-45 daraja issiqni tashkil etadi. 3-iyulda esa nisbatan salqin va nam havo butun respublikamiz bo'ylab tarqaladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida kechasi va ertalab qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida momaqaldiroqli qisqa muddatli yomg'ir ertalabki va kunduzgi soatlarda bo'lishi kutilmoqda. Respublikamizning qolgan joylarida yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shu bilan birga O'zgidromet 2-3 iyul kunlari O'zbekiston hududida shamol kuchayishi to'g'risida ogohlantiradi. Uning tezligi 17-22 metr sekundni tashkil qiladi. Mutaxassislarning aytishicha bunday harorat o'rtacha ko'p yillik qiymatlar atrofida, lekin yoz mavsumi uchun maksimal qiymatlardan past. Eslatib o'tamiz, Toshkent uchun maksimal harorat 44.6 darajani tashkil qilgan.